Geroni challenge'ini 2 barobar zo'rroq qilib bajarib berdim. Endi challenge berish mani navbatim. Yo'q, yo'q, Suxa shu joyda ozroq adashdi. Men bergan challenge reaksiya haqida edi. Suxa esa shunchaki konteynerning ustidan sakrab chiqib, havoda qotib qolgan holda глазок uryapti. Bu narsa matematika tugul, informatikaga ham to'g'ri kelmaydi. Demak, challenge bajarilmadi. Lekin Suxa menga yana challenge berdi. Gero shu challenge'imga 2 barobar qilib bajarib bera olarmikin? Suxa men bergan challengeni bajara olmagan bo'lsa ham, men 2 barobar emas, 3 barobar qilib Suxani bergan challengeini bajaraman. Bucetão, vai jogando xerecão. Passa buceta na minha piroca, nos menor de coco. Vai jogando. Men bu safar Suxaga challenge bermayman, chunki o'tgan safar bergan challenge'im Suxaga ancha qiyinchilik tug'dirib qo'ydi. Agar bu safar ham Suxaga challenge bersam, Suxa shunchaki yo'q bo'lib qoladi.